Acer Nitro modeli 830 dolarga RTX 3060 6GB video kartasi bilan. Ryzen 7 5800 H processor, 8 yadro, 16 patok, 8 GB operativ xotira, DDR4, 256 GB M.2 NVMe SSD, RTX 3060 6 GB video karta, 15.6 düğüm, QHD IPS, 165 GHz, 2K razlaşım. Bu notebookumuzda patsetki klaviyaturalar ise RGB, 2T M.2 NVMe SSD slotu var. Hamda operativga ham qo'shsangiz bo'ladi, yana bitta HDD hard ham qo'shsangiz bo'ladi. IT sohasining grafik dasturlashda o'yin ishqibozlari uchun, video montajyorlar uchun, dizaynerlar uchun aynan yaxshi tanlov. Acer Nitro 5 noutbukimizni One Computer'sning barcha filiallaridan chegirmalar asosida xarid qiling. Ha, aytgancha, sizlar uchun eng ishonchli tanlov One Computer.